Men uchun so'nggi manzilga borar kim deb so'radim. Hamma yelka qisar jim. Gunohu savoblar o'zimniki, ketaveraman o'zim. Faqat bir o'zim. Endi xodim Muhrid. Rahmat. Prezident kedi kichkinasi. Rahmat. Mirza. Omad ziyor bo'lsin. Ana shular baravar gap. Oilalar deymiz. 1 2 3. Oilalar, oilalar, oilalar. Ha, qaydir ular. Otabek, Oybekni ham yo'qlab keldim oyajon. Ulug'bek, Jasurbeklar sizga quvonchingizdir. Shuhratjon, Mirzabeklar bugun quvonchingizdir. Sizsiz, menga bo'lmasam.